Sözlenadi. Yoz yog'on tuprog'idan boshlangan bir yo'l bor. Bu yo'l asfaltdan emas, merdan qurilgan. Yoz yog'on tuprog'i, mehribon makon, shu zaminda tug'ildi bir aziz jon. 66-yil avgust oyida oila baxtiga keldi mullajon. Bolalik kechdi-yu mehnat bag'rida, yigitlik boshlandi yo'llar changida. 18 yoshidan belbog'in bog'lab halol rizq izladi ona yurtida. 60 bahor, oltin bahor ustozim, yuragingiz hamon yoshdek o'zgarmas. To'shul qurdingiz, qalga yo'l soldingiz, siz qurgan yo'llar hech qachon eskirmas. Toshkentda ilm oldi, yo'llar ilmini chizmalar ichidan topdi yo'lini. Muhandis qo'llari toshni eritdi, elga oq yo'l berdi, qurdi qadim. Lekin bir kun qalbi o'zga yo'l tanladi, asfalt o'rnini o'qbur egalladi. Yo'l qurgan qo'llarda o'qbur yaraqlab, ustoz nomi bilan umri yangradi. 60 bahor, oltin bahor Kar yağıştı ustozim, başladı. yuragingiz Oylik yo'q yaxshi. hamon yoshdek o'zgarmas. To'shul qurdingiz, qalbiga yo'l soldingiz, siz qurgan yo'llar hech qachon eskirmas. Raqamlar sirini bolaga ochdi, formula ishidan hikmat axtardi. Har bir isbotida hayotdan saboq, shogirdlar qalbiga mehrin uloshdi. Yonida sobit yor maharam opa, bir erkadosh, bir umr tayanch. 2 o'g'il, 2 qiz, 4ta chiroq, nabira kulgisi, eng shirin quvonch. Qarindoshga silay rahmetim, har kimning qo'lidan xabar oladi. Qo'li ochiq, ko'ngli osmonda ekan, duolar ishida umri o'tadi. 60 bahor, oltin bahor ustozim, yuragingiz hamon yoshdek o'zgarmas. To'shul qurdingiz, qalga yo'l soldingiz, siz qurgan yo'llar hech qachon eskirmas. 60 bahor, muborak zamon, duolar ichida yashan sabon. Sochdagi oq izzat, hurmat nishoni, ko'ngil esa hamon o'sha yosh javob. Tug'ilgan
kuningiz muborak, ustoz.